Bir hafta 55 million qilyapman. Mana shuni olamiz. 55 million. 55 million. Mana shuni 50 million. Bu ham bolasi gibrid. Otasi ikkovini kiritdi. Novotcha. Qanchasi bor ekan buni? 35 ta de. 35 taga javob. Nechinchi bor ekan bu? Ikkinchisi. Shu endi sakkizinchisini chiqaryapti. Ikkovi ham mehmon berib bolani. Otasi bittada. Nariz nechi pul deyapti ekan? Uni 50 million nima qilyapti shekilli. Buni qancha qilamiz? 55 million qilyapti. 55 ga bermayapti. Gapimga quloq sol. Jim bo'lib bitta gapiringiz. Baraka. 57 millionga sizga baraka. Mana kesib qo'ydi. 57 millionga baraka deydi. Zod olib qo'yaman, sog' ko'rasiz. Hozir bolasini nima qiladi? Necha biyasi borda? 55. 55 nechta shubha ekan bu? 35 taga. Yaxshi. Bola gibrid. Ber Abdullajon. Bor baraka. Yo'q, hoji boy, yo, men sizga dangal qo'shasizmi debman. Yo'q. So'kmayman. Hoji boy. Ha, yerda. Savdo bo'lyapti. 48 ta savdosi. 55 million. Mana bu sigir. O'yin tanlamaydi, mol sog' ko'radi. Bir oq ketyapti. Chapon o'yin tanlamaydi, Fotih. Necha bezi bor, endi. Odari bizda qarang. Odari bizda qarang. Avtodir bo'yicha. Tezi qaytmasam. Bo'lsa bering, bo'lmasam ketdim. Abdullajon. Ana. Abdullajon. Hali egasi bilgan yo'q ha? Yo'q, bilgan yo'q ha? Mana bu mol savdo bo'lyapti. Xo'p, bilgan yo'q ha? Mana. Men uyimda bo'lganda men boshqa. Siz afsuslanmaysiz hali, Hojiboy. Uyda bo'lganda boshqa. Bering, qo'lini qo'shing. Nechi pul qildi? 55,5 ga Berasizmi? Bersiz bering. Qo'yib yubor qo'lini. Men lo'g'it cho'ntamdan chiqardim. Qani olay turgan bola. Uy, yo'q, farqi nima sizga? Men molga qarayman, siz yotasiz. Siz hozir mana siz Gap yo'q. Yana bitta 55 million ber. Mavr aka. Ey, ey, Mavr aka 500 ming qo'shib bering demaysizmi? Ya endi Aka rozi. Xolis. Rozi. 55 million 500 ming bor.